Payg'ambarlarga iymon. Payg'ambarlar kimlar? Islom dini tarixini, mohiyat va vazifalarini bilish istagidagi odam bu savolga ham aniq javob olmog'i lozim. Payg'ambarlarga iymon keltirish islom aqidasining asoslaridan biridir. Har bir mu'min kishi Alloh taolo insonlarga insondan bo'lgan payg'ambarlar yuborganiga e'tiqod qilishi lozim. Bu payg'ambarlar o'z ummatlariga Allohning barcha buyruqlarini, nima qilish kerak u, nima qilmaslik kerak, barini yetkazganlar. Payg'ambarlar Alloh taolo tarafidan oddiy shaxslarning qo'lidan kelmaydigan ba'zi bir ishlarni qila olish, ya'ni mo'jizalar ko'rsatishdek ulug' bir fazilatga ega bo'lib, bu narsa ularning haqiqiy payg'ambar ekanliklariga dalil bo'lib kelgan. Barcha payg'ambarlar Allohning yo'rig'ida yurgan kishilarga bu dunyoyu u dunyoda saodatmand bo'lish bashoratini berganlar. Allohning aytganiga ko'nmay, havoyi nafsga berilib yurganlarga esa bu dunyoda xor-zor bo'lib bu dunyoda azobga duchor bo'lishlarining xabarini yetkazganlar. Qur'oni Karim musulmonlarni barcha payg'ambarlarga iymon keltirishga chaqirgan. Kimki ulardan ba'zi birlariga iymon keltirmasa, mu'min musulmon bo'lmaydi. Bu esa dunyodagi barcha xalqlar do'st, birodar bo'lib yashashlariga sabab bo'ladi. Chunki odamlar barcha payg'ambarlarga iymon keltirsalar, bir-birlarini o'zaro tushunishlari oson kechadi, kelishmovchiliklar yo'qoladi. Bu narsa islomga xos bo'lib, u Allohga ishonuvchi barcha musulmonlarga hamma payg'ambarlarga iymon keltirib, ularni hurmatlashni vojib qilib qo'ygan. Barcha dindagi kishilar Qur'oni Karimda o'z payg'ambarlariga nisbatan hurmat, ehtiromni topadilar. Boshqa dinlarda esa bu narsa uchramaydi. Alloh taolo barcha payg'ambarlarni insonlarni havoyi nafs qulligidan ozod qilish, turli gunohlardan qaytarish, yaxshi xulqlarga ega bo'lish uchun chaqirishga yuborgan. Shunday ekan, avvalo payg'ambar alayhissalomlarning o'zlari bu yaxshi fazilatlarning sohiblari bo'lishlari zarur. Agar ularning xulqi yaxshi bo'lmasa, yomon o'rnak bo'ladi va Allohning ta'limotlari puchga chiqadi. Ular to'g'risida Qur'oni Karimning Anbiyo surasida shunday marhamat qilinadi. A'uzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Va ja'alnahum a'immatan yahduna bi amrina va ohayna ilayhim fi'lal khayrati va iqamas sala va ita'az zaka. وَكَانُوا لَنَا عَابِدِينَ Ve onlarını öz emrimiz ile hidayetke başlavçılar kıldık. Onlarga yaxşılıklar kılışını, namazını tügal ata etişini ve zakat berişini vahiy kıldık. Onlar bizge ibadet kılgıçılar boldular. Peygamberler hiç kaçan hıyanat kılmaydılar. Ve her bir peygamberinin özüge has hısleti var. Masalan, Ibrohim alayhissalom siddiq, rostgo'y sifatiga ega, Musa alayhissalom muxlis, ixlosli sifatiga ega, Ismoil alayhissalom va'dasiga vafodor va hokazo. Alloh taolaning irodasi bilan har ummatga o'zidan chiqqan payg'ambar yuborilib, u kishilarni saodat yo'liga boshlagan. Qur'oni Karimda 25 ta payg'ambarning ismi zikr qilingan. Ammo ulardan boshqa yana bir qancha payg'ambarlar o'tganligi ta'kidlangan. Agar avvalgi payg'ambarlar faqat o'z qavmi uchun payg'ambar bo'lsa, bizning payg'ambarimiz Muhammad alayhissalom hammaning payg'ambaridirlar. Alloh taolo Qur'oni Karimning Saba surasida shunday deydi: "Va ma arsalnaka illa kaffatan lin-nasi bashiran va nazira." Ya'ni biz seni barcha odamlarga faqat xushxabarchi va ogohlantiruvchi qilib yubordik. Lekin ko'pchilik odamlar buni bilmaydilar. Alloh o'z payg'ambari Muhammad alayhissalomga
bu haqiqatni barchaga e'lon qilishni buyurib, A'rof surasida quyidagilarni aytadi. Qul ya ayyuhan nasu inni rasulullohi ilaykum jami'an allazi lahu mulkus samawati wal ard la ilaha illahu yuhyi va yumit. Sen ey odamlar, albatta men sizlarning barchangizga osmonlar va yerning mulki uniki bo'lgan, undan o'zga iloh yo'q bo'lgan va tiriltirib o'ldiradigan Allohning payg'ambaridirman deb ayt. Muhammad alayhisalom oxirgi payg'ambardirlar. Bu kishining payg'ambarligi avvalgi payg'ambarlarning buyruqlari nihoyasiga yetganligining alomatidir. Qur'oni Karimning Ahzob surasida bu haqida shunday deyiladi. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallohi va xotaman nabiyyin. Muhammad sizlardan biron erkakning otasi bo'lgan emas, lekin Allohning rasuli va nabiylarning so'nggisidir. Shu oyat payg'ambarlik zamonasi nihoyasiga yetganligi, Muhammad alayhisalomdan so'ng hech qanday payg'ambar bo'lmasligini bayon qiladi. U kishidan avval o'tgan uzoq davr mobaynida birin-ketin ko'plab payg'ambarlar kelgan va o'sha payg'ambarlarning kitoblarida o'zlaridan so'ng yana payg'ambarlar kelishining xabari bor edi. Lekin Qur'oni Karimda bunday gap yo'q. Shuning o'zi ham Qur'oni Karimning ilohiy kitobligi Muhammad alayhisalom haqiqiy payg'ambar ekanliklarining katta dalilidir. Mana 15 asrdan buyon birorta payg'ambar chiqqani yo'q va chiqmaydi ham. Shunisi qiziqki, islomdan boshqa dinga ishonuvchilar hanuz ham o'zlarining muqaddas kitoblarida xabari kelgan payg'ambarni kutmoqdalar. Lekin 15 asrdan ko'p vaqtdan beri ularning bu orzusi amalga oshmay turibdi. Endi umidlarini uzib Muhammad alayhisalom o'sha kutilayotgan payg'ambarning ayni o'zi ekanliklarini tan olish vaqti kelmadimikan?